Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari. Farg'ona shahridagi avval qishlog'i Agroservis do'konimizdan ko'pchilik ukam karta apparatlarini ham obzorini qilgan deganlar uchun bugun akalar 3 xil turdagi karta apparatimizni metabloki ulangan holati hamda metablok bilan komplekt holda nabor holda hamda karta apparatini o'zini addenni sotib olaman degan bobo akalar uchun bog'da doralab ishlataman deganlar uchun maxsus video qilamiz. Boshda aytib o'tgandim, metablokni o'ziga ham ulab ishlatsa bo'ladigan qishloq xo'jaligi karterlargacha olib kelib qo'yganmiz. Bir qator hammasini nahnovlarini ishlashlarini tanishtirib o'tib ketamiz. Faqatgina har doimgidek videoni boshda video yoqayotgan bo'lsa, foydali bo'ladigan bo'lsa, bittadan like bosib, bittadan podpiskani bosib qo'yinglar. Xudo xolisi olgani kelganlarga narxlarni maksimal darajada tushirib arzon qilib beramiz. Birinchi bo'lib metablogimizni o'ziga qishloq xo'jaligiga ulangan karterdan tanishtiradigan bo'lsam, xo'p qaranglar, metablog 7-6 kishilik 170 motorli, ko'ringlar. 170F motorlarda Everest metabloyiga ulab qo'yganmiz. Benzinli varianti. O benzin baklari 3 litrlik, o balonlari 400ga 8 balonlarda, vozdiqlari maslinli bo'ladi. Soatiga 500-600 gramdan benzin rasxod qilib beradi. Nagruzka holda orqasida qishloq xo'jaligi bu karserimiz ulangan holatda 500 gramgacha nagruzkada rasxod qilib beradi. Xo'p, skorslari oldiga 2 ta skors, orqaga bittadan skorslari bor. Buni bunaqa qilib orqasiga qo'yganimiz hisobiga, xo'p, manaqa bitta pirsep qilasizlar. Pirseplarimiz o'zimizda bor, bilasizlar. Pirsep bizga bitta bochka qo'yib turib, orqada karter sistemasi kerak emas. O'zini mana qishloq xo'jaligida ulangan karter bemalol yetib ortadi. Xo'p, endi karterimizni ham tanishtiradigan bo'lsak, karterimiz mana ko'rishingizlar mumkin. Xo'p, bu so'ruvchi chilanglari bor. So'ruvchi chilanglarini katta 300 litr yoki 250 litr xohlaganda 500 litr bochkalarga bemalol montaj qilib, bochkalaringizga solib, ikkinchi tomoni mana bemalol sechib ishlatib ketsalaring bo'ladi. Mashina yuvgani ham juda ham zo'r ishlab beradi akalar. Videoni oxirigacha ko'rsalaring, ishlatib ham bir qator suv sechishini ham ko'rsatib qo'yaman. Xo'p, ishlash prinsipi juda ham oddiy va sifatlariga ega bo'lishi mumkin emas. Bu komplektimizni nabor holda xarid qilaman deganlar uchun nabor holda 5.5 million ozmos kami bor, kelishtirib beramiz. Metablok, metablogimiz o'zini freza, rezalari hamma yo'q. Undan tashqarida tashqari orqasida turgan karterlari, shlang bilan hamma yo'qlarini kelib, puni komplekt 5.5 million so'm qilib beramiz. Xohlasalar ham persep sotib olsalaring, persepni mana shu holat bo'ladi. Orqasida bochka turgan bo'ladi. Orqasiga qishloq xo'jaligi hozirgi karter ulanyapti. Narxi aytibman 5.5 million persepini kelishib narxini ham olsalaring bo'laveradi. Keyin metablogi bor, 7-6 kishilik, 15-6 kishilik metablogi bor akalarimiz ham bu karterni olib bemalol metablogiga qo'yib ishlatsa ham bo'ladi. Xo'p, kattaroq 1 tonna, 1.5 tonnali bochkalar bilan bochkaga qo'yaman ukam. Kattaroq bo'lsa yaxshi bo'ladi deganlar uchun addenni metablogini motoriga o'xshagan 170 7-6 kishilik faqatgina shishib tushadigan motorimiz mana akalar cherez remen orqali harakat oladi. Motor aytib o'tganimda 7-6 kishilik metablokni motorining quvvati bir xil bo'ladi. Cherez remen orqali harakat oladi. O'zining yonida karterlari, karter ham juda ham zo'r qilib ishlangan bo'ladi. Xo'p, chiquvchi liniyalari ikkitali bo'ladi. Xohlasalaring 15 metrdan 30 metrlik ishlanganlar yoki 30 metrdan 60 metrlik ikkita liniya qilib, qaruvchi sechib bemalol ishlatishingiz mumkin. Buni komplektida o'zida so'ruvchi, xo'p, suv tortishuvchi, suvni obratni qaytarib beruvchi ishlanganlari hamda mana bunaqa naborida 30 metrlik ko'rib turganinglarda shlanglargacha komplekt holda beriladi. Xo'p, buni yoqilg'i turi benzin orqali ishlaydi. Soatiga 500-600 gramdan benzin rasxod qilib beradi. Xo'p, yurishlari zavodni orqali yarimta torqida zavod bo'ladi. Bemalol karterda sechib ishlatsalar bo'ladi. Bu tomonda mana davlinalari hamma yo'qlari chotki. Kelib bizdan bu karter apparatini xarid qilayotganlaringda shu yerda hammasini legrovkalargacha qilib qo'llaringizga topshiramiz. O'zlaringiz ham bir qator ishlatib, yurg'izib ko'rib, ma'qul kelsa bemalol savdo qilib sotib olishingiz mumkin. Narxlariga o'tadigan bo'lsa 2 million 800 ming so'm kami bor, kelishtirib arzon qilib beramiz. Aytib o'tdim, karter sistemasi uni ichida o'zini kulish pulishlari mana bunaqa filtrlari, salniylari hamma yo'qi bor. Undan tashqari tortuvchi, so'ruvchi, obratning qaytaruvchi shlanglari va sechuvchi shlanglari, undan tashqari pistoleti bor, pistoletlarni ham beriladi va undan ham tashqari mana bunaqa kelib, xohlasalaring addenni mana bunaqa tuman par qilib sechadigan pistoletlarimiz bor. Bulardan ham bemalol qo'shib hisob kitobini qilib berilaveradi. Yo'q ukam, bizga metablogimiz ham yo'q.
metabolik bilan komplek holda deganlarga mana mana shunisini ham bemalol olishingiz mumkin. Bu kartalarimiz metabologi bor, preseplari bor. Akalarimiz uchun mana bunaqa dori sepadigan yasamoqchi bo'lganlar uchun kartal apparati tayyor akalar, davlinasi juda ham baland, zo'r. Bitta davlinasini ham ko'ringlar akalar. Bosimlari ham juda ham zo'r. Buni ishlayotgan videolarni ko'rmoqchilar kanalga bitta o'tsalaring, kanalda shuni ishlayotgan videolaringizni ham qo'yganmiz. Endi nabor holda ukam bizga boshni qatirmay, bizga nabor holda ber. Shuni shunday boramiz, yurg'izib, ishlatib, bog'imizga borib, sechadigan vaziyatda tayyor bo'lsin deganlar uchun nabor holda oldi 17 ot kuchli metabologiyada ilib qo'yganmiz. Texa firmani Germaniya texnologiyasi asosida ishlab chiqarilgan metabologiya. Aytib o'tgandi 192 motorlarda 17 ot kuchli benzin baklari 5 litrli soatiga 500-600 gramdan 1 litrgacha nagruzkada rasxod qilib beradi. Oldidagi faralari ham juda ham zo'r qilib ishlangan. Yurishlari zavodnoy, xohlasalaring kalitda ham yurg'izib ishlatsalaring bo'ladi. Oldiga 2 ta, orqaga 1 ta zapning xotlarigacha ham bor. Va karobkalari ham satellitli 360 gradusga buriladigan karobkalardan qo'yilgan. Satellit deb o'tib ketgan sababi burilish juda ham oson bo'ladi. O'ng tomonga burilish uchun o'ng balonni bosasizlar. O'ng ruchkani chap tomonga burilish uchun chap ruchkani bosadigan bo'lsalaring, metabologimiz o'ngga yoki chapga burilib beradi. Shtop qaysi tomonni ruchkasini bosadigan bo'lsalaring, shu tomonni balonni xalastoy bo'lib aylanib beradi. Xo'p, bundan tashqari orqasida juda ham chiroyli va sifatli qilib ishlangan preseplari, o'tiradigan joylari taxtadan, oyoq qo'yadigan joyi taxtadan. Xo'p, yoqlari temir, konteynerda listlardan va bundan tashqari taylariga profillarni qo'yib cho'qchi qilib ishlangan, qanotlari ham hattoki konteynerda listidan. Balonlari gap bo'lishi mumkin va tishli zo'r balonlardan qo'yilgan. Ko'ringlar, bochkalari 350 litrli bochkalardan xohlovchilar uchun kelishilgan holda 500 litrli 1 tonnali bochkalarni ham qo'yib nabor qilib yig'ib beraveradi. Xo'p, endi orqa tomondagi karterga o'tadigan bo'lsak, bu karterimiz ham 170 motorli, 7 ot kuchli motorlar bilan jihozlangan. Saneyo firmaniki akalar, ko'rishingiz mumkin. Karterlari ham, buni ham barlari juda ham baland, zo'r qilib sechib beradi. Bu ham xuddi shu, mana birinchi liniyasi ulab qo'yilgan. Mana birinchi liniyaga 30 metr shilanga, yana bitta liniyasi, yana 30 metr shilanga qilib, ikkita tomonga bir vaqtda o'zida sechib ketishingiz mumkin. Mana yo'qda shilangalarni taklab qo'yganmiz. Mana xohlagancha kerak bo'lsa o'zlarini yechib-yechib, bemalol sechib ishlatsalaring bo'laveradi. Bu davlinasi uzoqroqqa, balandroq daraxtlarga sechish uchun, bunisi qizili, xo'p, par qilib, tuman qilib sechish uchun videolarni ko'rgansizlar, ishlashlari juda ham zo'r. Agar yana ishlashini ko'rmoqchilar bo'lsa, betadan like bosib, podpiska obuna tugmasini bosib, kommentariyaga kirib, ukam tuman qilib sechadiganlarini yoki ishlash jarayonini yana bir marta qo'ygin deb yozib ketinglar. Xudo xolisa ishlash jarayonini ham qo'yib beraman. Agar sizlarga qiziq bo'ladigan bo'lsa. Xo'p, yana o'ziga qaytdik. Motorlari 177 ot kuchli motor, harakatlari cherez rem orqali, 2 qatorli, pompalari abdennik, bu yoqda davlinalari. Xo'p, montajlari ham juda ham oddiy. Mana bunisi so'ruvchi, mana pastda bochkaga montaj qilingan bo'ladi, ulangan bochkaga. Bochkani taydan suv tortib olyapti. Sizlarga oshiqcha oshiqcha dorilaring qoladigan bo'lsa, abratni o'ziga qaytarib bochkalaringga qo'yadi mana. Bochkalaringga abratni qaytarib quyish xususiyatiga ham ega. Va tortuvchi langini uni pastda ko'ryapsizlar. O'p, qora tejiga turibdi. Xuddi o'sha tej orqali kartirimiz suvni o'zi shimib olyapti. Endi ukam gapni cho'zmagini, bu naborni narxi nech pul deganlarga, bu naborimizning narxi 1300 dollar kami bor kelishtirib beramiz. Bu naborni ichida 30 metr shilang, kartir apparati, prizep, 350 litrli bochka, 17 ot kuchli satellitli metablok, hamda buni o'zini frezalari bor, frezalargacha ham beramiz. Narxi 1300 dollar kamini qilib kelishtirib beramiz. Xo'p, bundan tashqari keyingi kartirimizni aytib o'tdim. Buni narxi 2800 ming kelishtirib beramiz. Buni narxi 5,5 million kelishtirib beramiz. Metablok holda komplek holda ishlangan. Ko'ryapmi, metablok yurg'izing 7 tali edi. Mana hozir bitta yurg'izani sotib turing. Yazdığı hoş gelin bakın. Hat söz. Hoş. Ruzi. Bana gelin, kartır aparatımız yürüldü. Şimdi papla oyunu şartıra, çık git komasın. Şuradan. Şuradan papla oyunu şartırın, çık git komasın. Bana gelin, papla oyunu kartır geçin. Şimdi tortu yaptı, bir oradan bana seçici arayın, onu bir doktor koyacağım. Yavlinaları. Duruşuyla mümkün, güdeyem zor.
uçlarını legrovka qilib bemalol ishlatsanglar ham bo'ladi akalar. Sifatlariga yam bo'lishi mumkin emas. Cherez qishloq xo'jaligi orqasida qolyapti. Bu tomonda mana o'zi to'g'rilaydi. Kattaroq bochka qilsalar 350 litr, 300 litr bochkadan suvni premoy tortadi va bemalol sechadi mana akalar. Legrovka ham qilsa bo'ladi. Uchini sal burab yuboring. Uchini sal buring. Bo'ldi. Ko'rishinglar mumkin dalning qilib orqaga endi. Yana bo'ldi. Mana akalar, tuman qilib ham juda ham zo'r qilib yetib beraman. Suvimiz ham tugab qoldi, suvga ushlang, suvni to'g'rilang. O'zini ichida filtrlarigacha ham bo'ladi, shtop dorilanchida erimagan dorilar qolgan bo'lsa, nima qilib tortib olish uchun mana hozir yana sechini ko'rsatamiz. Bitta davlingni to'playdi. Suvimiz ham tugadi akalar. Ko'rishinglar mumkin. Bu ham xuddi shu kelganlaringni ham xuddi shunaqa qilib oldilaringni ishlatib tekshirib beramiz. Ma'qul kelsa olasizlar. Xo'p, nafaqat buni, qolgan karserlarimiz ham, yo'q, qolgan turdagi instrumentlarimiz ham bemalol shetga kelib ishlatib tekshirib, shu yerda qo'llaringizga qabul qilishinglar mumkin. Manzilni bir qator eslatib ketaman. Manzil Farg'ona shahar Avval qishlog'i AgroServis do'koni. Bu videoni boshida aytib o'tganimda bittadan like bosib, bittadan podpiskani bosib qo'ysangiz, xudo xolasa, matablog'ga kelganingizda narxini maksimal darajada tushirib arzon qilib beramiz. Xo'p, shunaqa matablovlarda yoki telechkalarda o'tdim naqta har qilmasalar, yashil holda ham mana bu tomonda ustaxonamiz yig'ib zborka qilish xonamiz. Mana bu yerda hozir sizlarga ko'rsatib o'tgan 17-6 kishilik matablovlarimizni yig'ishmoqda. Bu yerda mana prseplarimiz olib kelib qo'yganmiz. Yashil holda ham olaman deganlar uchun, yashil holda tayyorini olaman deganlar uchun tayyorlari ham bor. Mana 7-6 kishiliklarimiz yashil holda ham bexijolat mana bosishinglar mumkin. Asl firmasidan, Everest firmasidan, Teha firmasidan hammasidan bor. Pichoqlar ham nabor holda topishinglar mumkin. Aytib o'tganimdek, pastdagi nomerlarga telefon qiling. Karsermarchalar xarid qilmoqchi bo'lsangiz yoki boshqa turdagi instrumentlar xarid qilmoqchi bo'lsangiz va sarki apparat, balgarki apparat, drill mirellar, boshqa turdagi instrumentlarni ham abzorini ko'rmoqchi bo'lsangiz, pastda kommentga kirib, ukam bizga mana shu instrumentingni masalan sarki apparat bo'ladimi, balgarki apparat bo'ladimi, sizni qanaqa turdagi instrument qiziqtirayotgan bo'lsa, pastda kommentga kiring va o'sha narsani yozing, biz qo'ldan kelgancha xuddi o'sha narsani ishlatib tekshirib beramiz. Bu akalarimiz ikkita bir xilda Teha 7-6 kishilik matablovni xarid qilishga mana usta akalarimiz yurg'izib, moylarini quyib ishlatib tekshirib beryapti. Bu degani sizlar ham xuddi shu kelyapsizlar, texnikani xarid qilyapsizlar, shu yerda ishlatib tekshirib yurg'izib qo'llaringizga beriladi. Keyingi videoyimiz Tevadagi 25-30 litrli dori apparatlarimizdan bo'ladi akalar. Nima deysizlar? Qo'yaylimi shuni videosini? Jonlaringiz sog' bo'lsin qadrdonlar, biz sizlar uchun xizmatdamiz.